muhabbat. Ey go'zal istirob, ko'chang kezdim sarson dovdirab. Yuzlarimga yuzlaring tirab, ko'zlarimni boylab qo'yding-ku. Yufti halol degani, umr ham yuft degani. Bu zaminga ikkov bir yashash uchun kelgani. Birga ikkov ekkani, birga bo'lar tergani. Zahmat cheksa ikkisi tortar bir bol degani. Bu bir ko'z, bir qosh, simiradi kelsa suv, kemirarmish to'ssa tosh. Muhabbati qarimas, bo'lsa hamki necha yosh. Alloh nikoh bog'lagan. Baxt va iqbol degani.